Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Aziz obunachilarimiz, toza shved, savanskiy shvedlarimiz bor mana. 10 litr suti bor-a? 4 kurak. Birinchi bolasi. Bola ham shved, ona ham shved. 2 oylik gumoni bor. Suti 10 litr, pachka varianti bor. Mol nihoyatda katta mol ekan akalar. Aka narxi necha pul bu narxi? 45 kami bor. Savdo qanchaga bordi? 38. Shuni 35 ga bering o'zimga. Akalar mana ko'ringlar 38 kami bor deyapti. Mol shved. 38 qilyapti-kan, 45 kami bor deyapti-kan. Kimga qanaqa mol yoqsa yozinglar. Chorva foydaga obuna bo'lib qo'yinglar. Bet telefon nomer 93lik 564 3912 telefon raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Akada serov bo'ladi. Aka, bu sizniki necha oylik bo'g'oz, qisirmi yoki? 12 kunlik bo'g'oz. Deb qo'yganmisiz? Qo'ygan. Bu qo'yib qo'yibdi, bu ham shved, faqat kichikroq varianti. Toza shveddan. 10 taga beramiz, 12 ekan suti. Pulichi aka buni puli? 32 deyapman, kichik. Qancha qilyapti? 25,5 mi? 26 mi? 25,5 qilyapti, bermayapsiz-a? Telefon nomer 99lik 985 9500 ga telefon qilasizlar akalar. Egalari daryo insonlar beraveradi. Mol uzilmaydi, uyda ham mol bor, serob. Postoyanniy mol bo'ladi. Xudoingiz bersin. Akalar, ola paroda bilan qora paroda. Necha oydan bo'g'oz aka bular? Yaqin, yana bu 8 oydan o'tgan, bu 7 oylik, a? Chorva foyda. Chorva foydaga talab olib ko'rasizlar. Yana sopbobda akalar. Katta mollar ekan, ko'ringlar bir. Mana shu olasi 8 oylik bo'libdi, yana sopbobdi. Mo'si 7 oylik ekan, qorasi. Aka, pullar necha puldan? 35 dan kami bor. Qanchaga bordi bozorda? Qizig'i bo'lgan yo'q. Puli 35 dan kami bor. 35 dan kami bor. 35 dan telefon nomeri ayting. 90lik 563 92 58 telefon qilasizlar akalar. Aka, bu shvedchi necha oylik? 4 oylik bo'g'oz, birinchisiga, ikkinchisiga. Ikkinchisiga bo'g'oz. Qani ishlarini ko'raylik-chi. 4 ta ekan ishlar akalar, 4 kilo ekan. Xo'p, aka, puli necha pul bu 4 oylikda? Aka, 30 million deyapsiz aka. 30 million kami bor. Qancha qildi bozorda? 24 million 200 mingga bermayapsizlar. Xo'p, qo'shning otamiz. Qalpa boshlandi bozorda. Aka, telefon nomeri ayting. 88lik 100 0308 nomer udar, nomer. Xudoingiz bersin. Cho'brida originali-yu. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat, Yunus aka. Rahmat, o'zingiz-chi? Aka, mana chorva foydaga obuna bo'lib qo'yasizlar-a? Obunadamiz uka. Obunadamizlar. Aka, patdan qilib padashang qildilar. Rahmat. Xo'p, rahmat sizga aka. Aka, bu shved bo'g'oz necha oylik? 2 oylik. 2 oylik katta shvedlarimiz bor. Birinchisi, ikkinchisiga. Birinchisi 2 oylik bo'g'oz, uzun katta shved. Pul necha pul? 35 million kami bor. Bozor qancha qildi? 27,5 million qilyapti. Xo'p, telefon nomer. Sotarasizlar, qo'ymay qo'yaylik. Yaxshi, bozoringiz bersin aka. Buchi aka, qora necha oy? Yaqin bo'g'oz so'raganlar bormi akalar? Mana yana sopib buchi. Birinchisiga aka? Birinchisiga. Savdo bo'lyapti kelar bola? Hozir 26 qilishyapti, 27 ham so'rashdi. Hozirgi bahosi realnisi 26. O'ta go'zal kalalar chiroyli. Qani aka, men qatib qo'ymoqdim.
Maşallah, go'zal aka. Xo'p, hozir 26 bilan savdo bo'lyapti. 27 ga berilmagan lekin. Telefon nomer 90 531 93 82 telefon qilasizlar akalar. Bitmasa sizlar kim ol, yoqqan bo'lsa agar. Chiroyli mol ekan. Hop, uka Olatov necha oylik? 6 oy. Nech pul? Xo'p, akalar 6 oylik bo'g'oz g'unajinimiz. Aka narxi necha pul edi? 25 ga bermayapsizmi? Xo'p, o'z necha aytyapsiz? 30 kami bor deyapti. 25 ga berilmayapti aka. Aka telefon nomeri ayting. 93lik 631 02 87. Aka telefon qilasizlar, aka mosorof shekilli. Mana, Ozodbek. Aka rahmat, xudoingizni bersin. Shvetimiz o'rnabatdagi Sharxon mol bozorida Xollon beydamiz. Xo'p. Aka necha oylik bo'g'oz edi? 2 oylik bo'g'oz naq, shvet. Birinchisigami? Katta shvet so'raganlar bormi akalar? Yillarga o'tamiz. Kalalar o'ta go'zal. Shunsiz ko'ring opa atrofini. Aka, puli necha pul buni? 35. 35 kami bor. Xo'p, aka qancha qildi bozor? 32. 32 yarim ham bor, 32. Telefon nomer 94lik. 94lik 596 596 69 64. 69 64. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Opa bemalol qo'yib Aka assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sizsiz? Rahmat. Qanaqa kanal? Chorva foyda YouTube. Obuna bo'lib qo'yasiz, ha. Chorva foyda deb qo'yasizlar, chiqadi. Qancha bo'ldi bu usta? 14.6 ga mana yaqin bo'g'oz. Necha? 4 oylik ekan. 4 oylik bo'g'oz ekan, ariqroq ekan. Aka mana shu savdo bo'ladi, mana shu deymiz narsa. 40 million. Maşallah. Necha oylik? 8 oylik. Akalar 40 millionga berilmayapti. Ekranga sig'mayapti, yo'q bu ekranga. Katta mol ekan. Nihoyatda katta mol ekan akalar. 40 million qilinyapti. Ko'ringlar mana. Chandira o'zi ham bilaman bir 50 litr turadi. Aka bu necha oylik bo'g'oz? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz ariqroq variant so'raganlar uchun 10 ajim mana. Puli 20 kam. 20 million kami bor akalar, ko'ringlar mana. O, gelin sopapti bu. Aka sal yaqinroq ayting. Yaqinroq necha pul buni? Yaqini qancha yaqin? Ha? Qancha qildi bozor? 17,5 millionga berilmoqda akalar. Bu YouTube shunaqa narsa akalar. Hamma narsaga ishonavermaysizlar. Endi realniy savdolar ko'rsatamiz o'g'lasa. Olatov ekan. Akalar bu bo'g'ozmi mana? Olovol bo'g'ozmi deyapti akalar. Necha oylik? 3 oylik. Yo, nari qilmaylar akalar. Necha oylik? 6 oylik edi bu aytmoqchilar, ha? Ma'lumotini aytib olar, video olyapti akalar. 6 oylik bo'g'oz. Hop, 6 oylik bo'g'oz. O'rta maxsus ma'lumot. O'rtan, ey, yuzga qo'ylar, yuzga akalar, nima qilmaylar, yuzga qo'ylar. Aka, Oylik bo'g'oz. hop, puli necha pul? Buni 17 beringlar. Kami bormi? Kami bor. Kami bor, ha? Telefon nomeri aytinglar. Telefon nomer 99lik 327 327 2104. 21 telefon qilaverasizlar. Agarda mosrof kelib qolganlari-chi? Bu yerda zo'rlari bor. Yo, zo'rlari ham bor ekan, O shvet bilan qora. Bularni olmay qo'raman. Gap bo'ldi. Bular necha oydan akalar? Haydajamiz. Bu 7 oy bo'g'oz 6 litr suti bor. Bu 3 oy bo'g'oz 8 litr suti bor. 7 oylik bo'g'oz 6 litr suti bor. 3 oylik bo'g'oz 8 litr suti bor. Kimga kerak bunaqa kavshab turgan mollar? Bo'pti, bularga mana shu nomermi? Mana chaptiring. Ko'r. Qani tortingchi?
Akalar mana mollar ham 7 oylik bo'g'oz, ham 6 litr suti bor. Oh, maşallah. Mol go'zal ekan. Akalar, mol kerak deganlar bo'lsa aytinglar. Mana bu sherigi 3 oylik bo'g'oz, 8 ta suti bor mana. Olib kelgan sherigini pulini ayting bular pulini. Voy, so'rar ekan. Bu necha pul bo'ldi? Aytib o'tgating. 15 olib mash bo'lgan, 15. Necha oylik bo'g'oz? Bo'g'oz siligi kechkiroq suti bor. Adashmayotgan bo'lsa. Aka, ma'lumot bering endi bularga ham endi. Bu 7 oylik bo'g'oz, 6 ta suti bor. Necha pul? Necha pul? 23 million. Yo'q, ordaroq ayting. Gapga egasi balandroq aytgan. 23 kami bormi? Kami bor. 23. Endi egasidan bor yangi. Bo'ldi, 23 kami bor Shvedga. Bunisi-chi Qoratovga. Qorato'ga 21 kami bor. 21 kami bor. Bunga telefon nomerlarini aytamiz. Hozirgi nomer. Boshqatdan, boshqatdan. 99lik 327 327 2104. Akalar, daryo insonlar telefon qilaverasizlar. Nechta mol kelsa qilib beradi akalarimiz. Xo'p. Keyingi videolarni mana olaymi? Olaymi mana shu molni, ha? Choptiring buni. Bu necha oylik bo'g'oz, Hoj aka? Necha oylik bo'g'oz? 6 oyda 5 oy to'lgan. Voy, maşallah. Aka, mana shu video qilib oling. Xalaqit qilmayturlar. Biz ham bo'lsak bo'pmiz bir bloger. Assalomu alaykum. Hoji yaxshimisiz? Qo'l nima qildingiz qo'lda? Xo'p. 5 oyda o'tgan bo'g'oz. Nechinchisiga bo'g'oz bu mol? Ha? Uchinchisiga bo'g'oz. Necha pul puli? Yaqinroq ayting Hoji baba. Qo'rqitmay ovlashlardi. 6 oylik bo'g'oz. Ha, bo'pti. 20 kami bor. Hammasi kam. Qancha qildi bozor? 17 bilan berishyapti, bermayapsiz. Qanchaga berasiz? Mana akalar mol. Kichkina emas ekan bu yovma. Katta mol ekan. Yo, ama ha, rostdan. Chashmayapti qolyapman. Bo'pti, nima qilay? Telefon nomeri ayting, 17 gacha qo'shib beramiz. Sotaram. Aytavering keyin boshqa mol ko'p-ku. Ayting nomerni qilmasdan. Voy, nomer aytinglar, Hoji baba, nomer ayting. Boshqa mol ham bor sizda. Nomer bering, Hoji aka, nomer beringlar. Yo'q, qo'shmang. Nomer beringlar. Bering nomer. Molda egasi siz. Aytavering. Molda egasi siz aytavering. Men olgan dedi o'zi aytadi. Olasiz, ayting nomeringizni. Olamanmi ki? Olasiz, men olaman. O'zimizni ham chiqaring Ha, deymiz. bo'ldi, mana shu akamiz oladi. 17 million bo'ladimi? 17 million, bo'ldi. Necha nomeringiz? 91lik. 91lik 282 282 1538. 1538 telefon qilasizlar, mana shu akam 17 millionga hozir oladi, foydasiga beradi. Aka, necha oydan bular? Necha oylik? Yo'q, oy necha oy bo'g'ozmi bular? Ha, 1 oylik. 1 oylik bo'ldi. 1 oydan oshdida. Ikkovi ham. Ikkovi ham qo'yilibdi, 1 oydan. Toza shvedlar ekan. O birinchisiga qochgan bular, ikkinchisi esa birinchisi bo'g'oz, ha? Ha, birinchi. Gumon 1 oydan endi aniq emas-da bu bo'g'ozga, aniqmi? Aniq mana nima deydi? Videosi ham bor. Ha, bo'ldi. Video syomkalari ham bor ekan, tashlab berishar ekan Hoji bobomiz. Fermadan chiqqan shvedlar endi. Xo'p, Hoji bobo, necha pul deyapsiz bularni? Hozir 42 qilishdi ekanlasini. 21dan. Bermadingiz. Bermadi. Endi hozir obunachi telefon qilib berasizmi? Beraman. Yo'q, picha qo'shatdi. Telefon nomeri ayting. Gaplashamiz. Ha, telefon nomeri. 91lik 91lik 117 117 0206. 0206 ga telefon qilinglar. Hoji akamiz dehqonchilik shekilli mollar akalar. Dehqonchilik. Toza shvedlar. Agar qochib qolgan bo'lsa bu mollar, oho, omad, baxt. Toza mollar ekan akalar, ko'ringlar mana shu mollarni. Mana. Toza shvedlar. Bunisi sal ingichkaroq, nargisal yo'g'onroq ekan ama. Qarang, molni qaylar. Nima kerak yana odamlar? Mana shvedlar kerakmi? Aka, Chora foydaga obuna bo'lasiz, mollaringizni ko'rasiz. Chora foyda. YouTube. Bo'ldi aka, mana akamiz qayerga salom aytamiz? Rossiyagami, Yevropagami?
Akalar navbatdagi bo'g'ozimiz. Assalomu alaykum. Xo'ja yaxshimisiz? Tashlamayapsizmi? Mashinani tunga qo'y qaytaman hozir. Navbatdagi bo'g'ozimiz necha oylik necha pul bo'lyapti? 300 ming kam 18 ga bermayapti. 18 to'g'ri bo'lsa sotaman deyapti. Birinchi bo'g'oz qora. 300 ming kam 18. Necha oy? 6 oylik. 7 oylik hisobda. Hozir o'tgan Dekon akamiz 17 million 700 mi? Aldar aka. Bering ne? 17 bering ne? Uyat bo'ladi uncha pul bermasangiz. 17 million 700 ga berilmayapti mollar, mana ko'ringlar. Ve bo'ldi beringlar endi. Telefon nomeri aytinglar, telefon nomer. Aldar aka. Telefon nomeri ayting. 88 88lik 996 996 nima qiladi? Yutga qo'yapti. 2018 yutga qo'yapmiz akalar. Necha pul bo'ldi? Necha pul sota qilyapti? 17 million 700 ga berilmayapti. 18 ga bo'lsa beraman deyapti. Bozoringizni bersin. Hop. Baş qorani ham olib qo'ysa mayli aka. Olaveraylikmi bizaga? 7 oy 5 litr suti bo'ladi. 7 oylik bo'g'oz 5 litr suti bor. Pul necha pul? 23 ichi kami bor. Qancha qilyapti bozor? 19 millionga berilmayapti akalar. Telefon nomer 91lik 665 0771 mi? Akalar telefon qilasizlar. Akamizda mol bormi yana? Ha? Bo'la mol serob ekan. Chora foyda. Yangi. Aka bu necha oylik bo'g'oz? 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz nechasiga bo'g'oz? 5 sinfi bor. Tishi bosganmi, bosmaganmi? Tishi bir bosgan. Suti bormi hozir buni? 3 litr suti bor. Puli necha pul? 17 ga bermayapti. 17 ga berilmayapti. Akalar mana qirga chiqqan sigirlar qatori xullas. Necha pul deyapsiz o'zingiz? Biz 22 bo'g'oz. Dekonchilik. Dehqonchilik. Telefon nomer 88lik 878 878 0081. 0081 ga telefon qilasizlar akalar. Sotilmay qolgan bo'lsa baxtinglar. Mol keng uzun narsa ekan. Suti bor, bo'g'oz. Mol tishi bir bosgan ekan, tusa 5-sini tug'argan xolos akalar. Aka bozoringizni bersin. Voy aka bu nima bo'ldi? Necha oy ichdi bu? Nima bermadi olmadi hali odam. Ha? Nimasini kelishim bo'ldi? Ha? Nima bo'ldi? Xo'p. Akalar 3 oylik bo'g'oz chiqqan molimiz. Bitta tuqqanmi bu? Ha, Lekin qonda 3 oylik naq aniq garantami? Xo'p, 3 oylik bo'g'oz degan chiqitni qo'l soldirishibdi. Bu mol sotiladi. 13 millionga 100 kamiga baraka bo'ladi. Nima bo'lgan bilmaymiz, ayni beribdi. Endi qanchaga beramiz? 12,5 ga berib rasmatchingizdan. Ha? Necha qo'shar ekansizlar akalar? Telefon nomer. Sotaveramiz. Mayli, nomer aytib ko'ring, qiziq bo'ladi odamlarga. 93lik 735 70 39 ga telefon qilasizlar, molni olasizlar, xudo xolasa. Mana yelinlari. Mana shu molam yaxshi mol akalar, ko'rib bo'ldi, bir tavsiya qilaman olib mol qilib olishlaringizni. Suti ham bor, lekin atay anaqa emas, ko'p emas. Suti yo'qqa beradi xullas. Akalar shunaqa gaplar bozorda. Bozorda anaqa olgan mol qaytadi ham, bu yoq bo'lib turadi. Xo'p, mana molni ham olib qo'yaylik. Ola to'q kuchli mol ekan. Akalar bu birinchi bolasimi? Birinchi bolasimi? Ikkinchisi. Necha oylik bo'g'oz? 6 oylik bo'g'oz ola. Xo'p, ola molga necha pul so'rayapsiz? 9,5 beryapti. 19,5 million real savdo bo'lyapti. Ola 6 oylik bo'g'oz, ikkinchisiga foringa, ikkinchisi tug'adi. Xo'p, 10 qancha qilyapsiz? 9,5. 19,5 qilyapti, bermayapsiz. Insof qilib beravering. Picha bordi. Qancha? Ozgina bo'lsa qo'shib sotib yuboramiz. Ozginasini bersa tutasiz. Telefon nomer
Ya telefonini bermayman. Ayting Jon aka. Ha, bermayman. Ha, men bekor keldim molga, ayting. Ya, endi sotib yuboramiz, qo'y endi. Boshqa mol yo'qmi sizda aka? Odamlar qidirgan telefon qilmay aytavering. Yo'q, qo'y endi telefonni sotib yuboraman videoni. Boshqa mol so'raydilar, YouTubedan otasizda mollarni aytavering. Qo'y endi telefonni. Jon aka, qiynalmang odamlar. Ey, telefon nomingizni yeb qo'ymaydi. Xotinlar telefon qilmay o'zingizga aytavering. Akalar juda qo'rqyapti shekilli. Xotinlar qo'rqan shekilli. Mayli aka bozoringizni bersin. Bloger olib ketdim. Oldim shekilli aka buni. Assalomu alaykum. Bloger olib qolding? Ara-ara chiqarib turibmiz. Ishlar qilib bo'ldi, topib qo'ydik. Xo'p, endi boshqasiga o'tamiz. Boshqa mollarga o'tamiz. Bo'ldi. 19.5 ga bermayapti mana shu molni. Telefonni bering qo'yapti akamiz. Bo'pti, mayli, bermay qo'yarsin. Akalar, shu bilan videoni yakunlaymiz. Bo'ldi. Qilishga qadar chiqaylik, mol sotaylik biz ham. Olur. Mol sotaylik endi tikda. Chorva foyda kanaliga obuna bo'lib qo'yamiz YouTubedan. Xuddi o'sha nom bilan Telegram kanalimiz ham bor. Qo'shilaverasizlar. Padeshcha qilib turamiz, ha, Hasan tog'a. Buni sotib qo'ying siz ham. Padeshcha qilamiz. Qayerlarga salom aytamiz? Bozordan. Xullas, Xoldonbey mol bozori 2025-yil 15-aprel. Ana. Molni yaxshi oling, mana olibdi. Ha? Mana olibdi, qarab do'ppini. Ha, bu aka qo'qar ekan, u xotinimdan qo'qar ekan bilaman. O bermayapti nomerini. Nomerini berganda o'sha gap edi. Nomer bermayapti. Mana nomer bermayapti. Nomer bermayapsanmi? Aytayapman u. Kampirdan qo'qar ekan. Ana, nima deyapti, bloger? Abina qo'qatami? Hey, qara bir do'ppi. Nima deyapti?